Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va YouTube ishqibozlari, bizni kuzatib borayotgan aziz obunachilarimiz, chorva ishqibozlari, bizda mana bugun sotuvda Angus Parada g'unoji navoslar mana. Agarda sizlarda ham shunaqangi chorva mollarini YouTube orqali yoki uy joylaringiz, avtomobillaringizni YouTube orqali sotmoqchi bo'lsangiz, ekranlaringizdan nomer chiqadi. Shu nomerga aloqaga chiqsalaringiz, sotish yoki bo'lmasa sotib olishda qo'limizdan kelgancha yordamimizni beramiz. Ana bo'lmasam mana video roligimizni boshladik. Bu Aberdeen Angus paroda g'unoji navoslar va 2 dona Gereford parodasiga mansub navoschalar bor. Bu mollar joylashgan Isfara shahrida joylashgan. Bular kichik g'unojilari 3 oylikgacha, navoslari 3,5 oylikgacha. Hozir ko'rsatganlarimiz g'unojinida sizlarga. Hozir bu tarafda mana navoschalari bor mana Aberdeen Angus parodasiga mansub qoni toza navoschalar plus 2 ta mana Gereford parodasiga mansub navoschalar. Navoschalarni vesi 200 kg, shu 200 kg undan kichikroq vesdagi atrofida, g'unojilar sal undan sal yengilroq kilogrammda. Bular sotiladi. Aytilish narxi 9500 so'm edan yana savdo bo'ladi. Hamma vitaminlarni qilgan, yib ichishlariga garantiyasi bilan sotiladi. Agarda xaridorlar bo'lsa, agarda sotib olmoqchi bo'lsalaring, telefon nomerlarini sarlavhaga yozib qo'yamiz. Rossiyaski nomerlarda satsetlari bor. Tojikiston nomeriga telefon qilib, borib, ko'rib, ma'qul kelsa agarda sotib olishlaringiz mumkin. Video roligimizni oxirigacha ko'ringlar. Biz navoslar va g'unojilarni sizlarga yaxshilab ko'rsatganmiz. Agarda sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, bitta laykni bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qo'ysizlar degan umidda biz. Agarda xohlovchilar bo'lsa, Jivoyvesga sotib olaman deganlar bo'lsa, telefon orqali Jivoyveslarni ham so'rab, Jivoyveska trik vazniga sotib olishlaringiz mumkin mana. Ko'ringlar mana Gereford parodasini yaxshilab ko'rsatganmiz. Angus va Gereford parodasiga mansub qonojin navoslar.